yakaladım. İkincisinden ben zelgeç kabuğunu kıyamam. Üçüncüsünden sen kendime farkı bulma kıldıramam mı yuh mu? Sen benden ne kilometre uzun ol yedesen, sana ben güven ne işin var? Endi eshiting qarang. Sizni ko'tingizga qildirasizmi, boshqa joyingizga qildirasizmi, bizga og'irchiligi yo'q. Prosta tak chiroyli husnni bilan buzib qo'yibsiz-da. Ko'tingiz tabiiy chiroyli edi-da. Ko'tingizga ishqibozman-u. Ey, mani ko'tim seni qiziqtirmasin. To'g'risi. Ko'tingizni qo'li tekkan dedi. Shu gapni erkak odam. Qana qachiqda qilsa gando? Qanaqa achkita qilsan, qani taqqani, nega achking bormisani? Achki qanaqa achkita qilsan? Ko'ryapsanmi, Amerikadan olib keltirganman jalab. Ko'ryapsanmi? $100 turadi buni olib kelishini, pulini o'zi kargosi. Qanaqa achkita qilsan, gandon? Yo'q, unaqa bo'lmas. Shunda gandon bo'lsan, shunda. Ye, hazillashyapman. Nega? Nima gandon bo'lsa, 8 dollar qo'ysammi? Qanaqa achkita qo'ysam sen? Ha, qarag'ichda qo'ysin. Bilmayman.